Oyoq massajyorlari hali bunchalik arzon bo'lib ketmagan. Bir emas, ikki emas, naqd uch xil variantda olib kelib qo'yganmiz. Bayramda sovg'a qilish uchun zo'r narxga oyoq massajyorlarini hozir birma-bir ochib ko'rsatamiz. Uch xil pozitsiyasini ochib qo'yib qo'ydik. Ko'rishingiz mumkin. Kichkinasi, o'rtanchasi va eng kattasi. Eng kichkinasida ham ko'ryapsizlarmi, o'zini displeylari bor, boshqaruv panellari, скорость larni boshqarsanglar bo'ladi. Har xil turdagi, to'rt xil turdagi massajlarni olsanglar bo'ladi. Yosh kattalarga juda foydali narsa. Hammasini pulti chiqadi, pult orqali ham boshqarsanglar bo'ladi. Masalan, eng kattasi to'rt xil pozitsiyada oyoq, tovon va boldir qismlarini zo'r massaj qilib beradi. Mana bu modeli juda ajoyib model. Shundoq qo'linglarni qo'yib qo'ysanglar, qo'linglarni ham massaj qilib, ancha charchoqlarni oladi. Brendiga keladigan bo'lsak, Azur kompaniyasi. Bu kompaniyani juda ko'pchilik biladi, juda ishonchli kompaniya hisoblanadi va o'ziga yarasha har biriga kafolat beriladi. Narxlariga keladigan bo'lsak, kichkinasini 37 dollardan qilib beramiz, o'rtanchasini 45 dollardan va eng kattasi, eng мощный sini 79 dollardan qilib beramiz. Bemalol do'konimizga kelib xarid qilishinglar mumkin yoki pastda raqamlarni qoldiramiz, qo'ng'iroq qilib buyurtma berishinglar mumkin. Hammasi ishonchli, bizani obunachilar uchun zo'r narxda sovg'aga adashmanglar.